Assalomu alaykum. Salohiddinuz kanalining hurmatli obunachilari, YouTube foydalanuvchilari, chorva ishqibozlari. Mana bugun hafta kuni, akalar, chorshanba, 31-yanvar 2024 yil. Biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Shahartepa mahallasidamiz, akalar. Marg'ilonga yaqin bu Shahartepa. 5 kilometr farq qiladi. Marg'ilon sentridan Shahartepagacha biz turgan joygacha 5 kilometrmi shunaqa farq qiladi akalar. Bu yerda hozir akalar biz 100% dehqon xonadonidamiz. Kimgadir qo'ylardan zaril bo'ladigan bo'lsa, ena bola tuqqanlaridan, bo'g'ozlaridan gazini bosib, telefonlashib, aloqaga chiqib kelaverasiz akalar. Qo'chq buni qaranglar. Bolasi nima buni? Qo'chqormi, sog'liqmi? Bolasi qo'chqor ekan akalar. Birinchi tug'ishi. Bu yerda aksariyat pashtxonasini ikki tisha tishlari. Ikki tish akalar. Birinchisiga hammasi. Bu yerda ikkita tuqqani bo'g'ozi bor akalar bu yerda. Sekin chiroyli qilib mana shularni narx navolarini e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videomiz yoqsa bir donagina shu like ni bosib mehnatimizni qadrlab qo'yasizlar akalar. Qo'y axtarib yurgan aka-ukalarimiz bo'lsa videoni tirs etkizdirib podelitsiya qilib qo'yasizlar akalar. Baqa qaytari tomon ketib qolmasin. Mana shu yerlarda hozir chiroyli qilib ko'rsatamiz akalar. Bular narxlar, xudo xohlasa biz 100% dehqon xonadonidamiz akalar. Bunaqa olib sotib nima emas. Просто bu aka o'zini boqqan qo'ylar ekan. Zaril bo'lib sotyapti ekan o'shanga. Ko'rsatamiz akalar chiroyli qilib. Bu yerda endi narxlarini qanaqa narxga qo'yamiz aka? Chiroyli qilib yengil qilib narx qo'ying. Optim. Optimiga bitta ayting, ha. 7ta 7ta bo'g'oz, ha? 7ta bo'g'oz, o'sha 7ta bo'g'ozdan 2tasi tug'di. 2tasi tug'di. 5tasi endi tug'adi. Jami 11ta. Bu tomonga qaytaringda, qayerga ketib qolmasin. Mana akalar. Ko'raverasizlar. Opshi 11 bosh akalar mana. Mashalloh mana. 11ta. Buni qaranglar. Mana buni qaranglar akalar. O, akalar tug'ishi ham yaqin, yelini ham yaqinlab qo'ygan akalar. Bularda qanaqa kuni qopdida aka, xudo xohlasa. Mana nechi kunlik qo'zi mana shu? 14-yanvarda tug'ilgan, 15 kun 6 kun. 14-yanvarda tug'ilibdi akalar. 15 kunlik ekanda. Vatan himoyachilar kuniga sovg'a bo'pti-da baba. Zo'r bo'pti lekin, yaxshi, o'zi ham qo'chqor ekan lekin. Bolasi ham qo'chqor. Ana akalar. Ha, u kecha tug'di, u ichkarida akalar. Uni ham misol uchun yana bola olaman degan aka-ukalarimiz bo'lsa akalar, mana shim bilan yana bitta kecha tuqqani bor ekan, uni endi hozir olib chiqqani yo'q aka. Mashinalardan chiroyli qilib ko'rsatamiz. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, bu akani nomeringizni aytingchi. Hozir aka ham 660 91lik 660 660 0079 0079 mana shu nomerga Telegram bor-a? Telegram bor. Akalar telefon qilib, mana Telegramdan yozibmi, o'zlariga aytsanglar, o'zlari ham chiroyli qilib videoga olib, obzor qilib sizlarga tashlab beradi akalar. Shunaqa, bu yerda keling, 11 tasiga bitta narx aytingchi, optimiga. Bitta odam olib boqaman degan odamlar bo'lsa, nechi pul? 25 million 11 tasiga. 25 million, o'ting endi undan chiroyli qilib. Kelishsa, kelishlar beraveraman. Qancha o'tasiz? Qancha o'tib berasiz? Optimiga bitta narx aytingchi, chiroyli qilib. 24 million qo'lga tegadi. 24 million qo'lga tegish. O'shanda qanchadan to'g'ri keladi har bittasiga? 2 million. 180 mingdan. 2 million 200 ga bormaydi. 2 million 200 dan bor, 2 million 200 ga bormaydi akalar. Qaytaring, qaytaring baqa. Shunaqa akalar, 2 million 200 ming so'mdan optimiga. Endi yana tanlab oladigan aka-ukalarimiz bo'lsa, endi qolganini ustida kelib ko'rishib gaplashsanglar akalar. Yaxshi bo'lardi lekin. Buni qarang. Bu qo'ydi qaranglar akalar. Yana bozorlarda ham bir ko'ringlar akalar. Bozorda ham bunaqa narx yo'q lekin. Optimiga 2 million 200 dan hech joyda yo'q lekin. Agar bozorda olib chiqib sotaman degan aka-ukalarimiz bo'lsa ham shoshilib kelaverasizlar. Akalar bu soni ham cheklangan, o'zi ko'p emas, 11 bosh xolos. Shunaqa mana akalar. Ko'raverasizlar, buni qaranglar. Bo'g'oz akalar. Ikkita tuqqani bor, qolgan 5tasi bo'g'oz. Yana qolgan qandaydir ma'lumotni bera olmay qolgan bo'lsa, akaga aloqaga chiqsanglar,
numarını komentariye gelip kopyalarız akeler. İyi apsaniye diyen boladı. Gazını bas şaşılıp gel oranız. Hani yürgüzün çizel. Nereka haydençe? Sekin bir bir kör saati bat oranız. Koylar lekin katta katta iken akeler. Ana hoca kirip yedi ben kol yaptı yüge. Ana olmasa. Tek koyarım bu mesela kir olsun. İçkerden bir kör saati beğeniz. Ana akeler. Bunlar da bir yürüyüşleri gelip yedi var kıpı esle. Bunu kareli bunu. Pakat gelerini kareli can akeler. Bunu kareliler. Koydu kattalığını görüyorsunuz ama akeler. Yani de videoda katta narsa kichkina ko'rinib qolishi mumkin. Kichkina narsa katta bo'lib, naprot bo'lib ko'rinib qolishi mumkin. Mana qaranglar. Ha, ha jonivor. Ana bo'lmasa. Mana akalar. Qo'ylarni qaysi biridir yoqqan bo'lsa, bitta ikkita ham sotib olasiz aka. Dastavka qana bo'ladi? Dastavka xizmati. Akalar endi doğru tushunasizlar, dastavkani o'zlaringiz qo'l o'rasizlar. Nimagaki? Mashin topib berib o'rasizlar shu yerda. Baqa qaytaring, ketib qolmasin. Mana akalar. Endi dastavkadan to'g'risi bu dehqon aka ekan endi. Transport chatag' deyapti, lekin mashin topib beraveraman deyapti-yu. Yana endi qolgan telefonda kelishasizlar akalar. Buni qaranglar. Mana buni qaranglar. Maşallah, barakasını versin. Ketti şu. Gelince bitti iki de o genge ne çıplıdan kıveriz? Yapıştırı bırak nakaydın. İki de üç de olamayın deken kükelerimiz bozu. 3,5 milyon ye, arzu anlı mı? Kemal etleri verir oraya. 3,5 milyonun az günü ötü veririz ha? Kemi bor. 3 milyon pasiden bitirdi mi? Bor bitirdi yani. Bor ha, bitirdi yani. Allah olası. Akeler kızık kallar, gazını basıp geliyor orasılar. Biz qo'ldan kelgancha imkon boricha navolarni ortib e'tiborlaringa havola qildik deb o'ylayman. Qandaydir ma'lumot bera olmay qolgan bo'lsak, akani o'ziga aloqaga chiqsanglar, chiroyli qilib yana tushuntirib beradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videomizda kamchilik, xatolar bo'lgan bo'lsa ham, albatta manzur tutasizlar. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunda ko'rishaylik. Qo'ylar ham ketdi, bog' ichiga ketdi akalar. Ana. Shunaqa. Sağ ol, iyiler. Yaxşı günde görüşürüz.